30 ming so'm yoki 40 ming so'mga foyda qiladi. Sababi bu oyoq kiyimlar ba'zi bir joylarda, misol uchun, 90 ming, ba'zi bir joylarda 100 mingdan sotilyapti. Bizda bo'lsa atiga 49 mingdan olishingiz mumkin. Xohlasangiz, mana bunaqangi modellar, xohlasangiz bunaqangi modellar. Qaranglar, Hermes brendidan narxi atiga 49 mingdan. Razmerlari qanaqa bo'ladi, jigarim? 36dan 40gacha. 36 dan 40 gacha bor va hamma filda amal qiladi. Hammasi 49 mingdan. Bor yo'g'i shumi 49 minglik oyoq kiyimlaring deganlar uchun qaranglar. Bu qatorimizdan hammasi 49 mingdan anaqangi krokslarni, тапочка larni 49 mingdan berib yuboryapmiz. Undan tashqari u qatorda ko'rib turgan oyoq kiyimlar ham narxi 49 mingdan. Коробка dan bu tomoni 49 ming. Mana qaranglar. Erkaklar uchun oyoq kiyimlarni ham 49 mingdan berib yuboryapmiz. Opa singillarimiz uchun лоропен lar ham 49 mingdan berib yuboryapmiz. Mana bunaqangi Xitoy чешка larni ham 49 mingdan berib yuboryapmiz. Nima qilish kerak? Layk bosinglar, obuna bo'linglar va 49 ming aksiyamizdan foydalanib qolinglar.